Assalomu alaykum, hurmatli Afroganas kanalining kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan ushbu ikkita antiqa son o'rtasidagi jang guvohiga aylanamiz. Bugungi darsni Mirzo Uralov olib boradi. Demak, ushbu ikkita berilgan sondan qaysi biri kattaligini aniqlash uchun keling, ba'zi bir usullarni o'rganaylik. Y'ning P darajasi va P ning Y darajasi qaysi biri katta? Shuni aniqlash uchun keling, o'rtada bir so'roq bo'lsin. Aniqlash uchun ikki tomonni natural logarifmga ko'ra logarifmlab yuboramiz. U holda argumentning darajasi oldiga tushadi. P ln E so'roq belgisi. E ln P. P ko'paytiruv bu tarafga bo'lu, E ko'paytiruv bu tarafga bo'lu tarzida yoziladi. Ya'ni ln E bo'lingan E so'roq ln P bo'lingan P. Xo'sh, do'stlar, bu yerdan bir funksiya kelib chiqdi. Shu funksiya y barobar ln x taqsim x ko'rinishdagi funksiya hisoblanadi. Keling, biz mana shu funksiyadan hosila olaylik va hosila olib o'suvchi yoki kamayuvchi funksiya ekanligini bir aniqlaylik. Dastavval hosila olamiz. Hosilasi ln x dan hosila 1 taqsim x ko'paytirilgan x bo'ladi. Bo'limaning hosilasi minus x dan hosila 1 ga teng ln x taqsim x kvadrat. X'lar qisqarib ketadi. Natijada 1 minus ln x taqsim x kvadrat. Bu funksiyaning hosilasi musbat yoki manfiy ekanligini aniqlaylik. Ya'ni qaysi oraliqda musbat u, qaysi oraliqda manfiy ekanligini aniqlaylik. U holda 1 minus ln x ni 0 ga tenglashtiramiz. Bu yerda ln x teng bo'ladi 1 ga, x teng bo'ladi e ga. Va mahrajni ko'rib turibsiz, x kvadrat. X kvadrat doim musbat, ham mana bu argument bo'lganligi uchun x doim musbatligi to'g'ridan to'g'ri tushuniladi. Natijada e chap va o'ng e dan kattaroq son beramiz. Deylik 3. 3 bersak, ln 3 musbat birdan e kvadrat beraylik, yaxshisi n ning o'rniga mana shu qismi uchun x ning o'rnida e kvadratni beramiz. U holda bu manfiy bo'lar ekan, bu esa musbatligi aniq va 0 dan katta bo'lishi shart. Demak, bizga 0 dan to p gacha oraliqda o'suvchi ushbu funksiyamiz ln x funksiyamiz y barobar ln x taqsim x funksiyamiz 0 dan to e oraliqda o'suvchi, sababi buning hosilasi musbat chiqyapti. E dan to cheksizgacha kamayuvchi. Sababi hosilasi manfiy chiqyapti. Endi savol. X ga e qiymatini bersak ln e va taqsim e. P bersak ln p taqsim p. O'suvchi funksiya x1, x2, f at x1, x2 tarzida bo'ladi. Bu o'suvchi funksiyani qoidasi. Kamayuvchi funksiya uchun esa x1, x2 va f at x1, f at x2 tarzida bo'ladi. U holda biz e va p sonlari kamayuvchi qismga mana bu oraliqqa tegishli va bu shartni qo'llaymiz. X1, X2, ya'ni e kattami, p kattami? Albatta p katta. Demak, u holda f e kattami, f p kattami? Albatta f e katta bo'ladi. U holda bu katta bo'lyapti. Ln e taqsim e katta bo'lyapti. Ln p taqsim p dan
Yani songi karar n pi derecesi pi'ni e derecesinden katta degen xulosani keltirib chiqaryapti. Dars sizga manzur bo'ldi degan umiddaman. Salomat bo'ling. Keyingi darslarda ko'rishguncha.